لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أصلح لنا نياتنا وذرياتنا وأحسن ختامنا يا أرحم الراحمين. أما بعد، o'tgan darsda suv bilan istinjo qilishga oid masalalarni zikr qilgan edik. Bugungi darsimizning mavzusi tosh, kesak va shunga o'xshash narsalar bilan istinjo qilish shartlari. Xo'p, ulamolar aytishadiki, tosh, kesak, shunga o'xshash narsalar bilan istinjo qilish uchun 5 ta shart topilishi kerak deyshadi. Birinchi sharti, najosat odatdagi chiqadigan o'rnidan tashqariga chiqib ketmasligi, yoyilib ketmasligi kerak. Ikkinchi sharti, ishlatiladigan kesaklar soni 3 tadan kam bo'lmasligi kerak. Uchinchi sharti, istinjo qilinayotgan narsa pok bo'lishi kerak. To'rtinchi sharti, istinjo qilinayotgan narsa poklovchi bo'lishi kerak. Beshinchi sharti, istinjo qilinayotgan narsa shariat istinjo qilishdan qaytargan narsalardan bo'lmasligi kerak. Xo'p, mana bu 5 ta shartga qisqacha birma-bir to'xtab o'tsak. Avvalambor, shartlarni zikr qilishdan oldin ulamolar aytishadiki, suv bor bo'lib turib ham tosh, kesak yoki shuni o'rnini bosadigan qog'ozlar bilan ham istinjo qilsa bo'laveradi. Ya'ni kesak, tosh, qog'ozlar bilan istinjo qilish uchun suv bo'lmasligi shart emas. Suv bo'la turib ham, suv ishlatishga qodir bo'la turib ham tosh, kesaklar bilan istinjo qilish ulamolar joiz deyishgan. Lekin afzallik jihatidan suvni ishlatgan afzal dedik. O'tgan darsda aytib o'tdik uni. Xo'p, endi tosh ishlatmoqchi bo'lsa, kesak, shunga o'xshash qog'ozlarni ishlatmoqchi bo'lsa, 5 ta shart topilishi kerak deyshadi ulamolar. Birinchi sharti, najosat odatdagi chiqadigan o'rnidan tashqariga chiqib ketmasligi kerak, yoyilib ketmasligi kerak deyshadi. Ya'ni xoh katta hojatda bo'lsin, xoh kichik hojatda bo'lsin, najosat odatda chiqadigan joyi bor. O'sha odatdagi chiqadigan joydan yon atrofga yoyilib ketadigan bo'lsa, albatta endi yuvish shart deyshadi. Uni qog'oz bilan surtib qo'ya qolish yo unga kesak ishlatib qo'ya qolish kifoya emas deyshadi ulamolar. Chunki aslida tanani boshqa bir yeriga najosat tegadigan bo'lsa, masalan, bir kishining qo'liga najosat tegsa yoki soniga yoki oyog'iga najosat tegib ketadigan bo'lsa, uni qog'oz bilan artib, kesak bilan artishlik kifoya qilmaydi, albatta yuvish kerak. Xuddi shunday katta hojat, kichik hojatda ham agar chiqayotgan najosat o'zini o'rnidan yoyilib ketadigan bo'lsa, albatta nima qilish kerak bo'ladi? Suv bilan yuvish shart bo'lib qoladi deyshadi ulamolar. Chunki shariatimiz kesak bilan poklanishni faqatgina o'sha o'rinda ruxsat berdi. Shu o'rindan tashqariga chiqib ketsa, endi ruxsat yo'q deyshadi. Ikkinchi shart, ishlatiladigan kesaklar soni 3 tadan kam bo'lmasligi kerak. Eng kamida 3 ta kesak yoki 3 ta tosh yoki 3 ta qog'oz ishlatish kerak bo'lar ekan. Xo'p, bu masalada ulamolar ixtilof qilishgan. Ba'zi ulamolar faqatgina poklanish shart xolos deyshadi. Kishi poklansa bo'ldi. Qancha kesak bo'lishidan qat'iy nazar, qancha tosh ishlatishidan qat'iy nazar poklansa bo'ldi deydiganlar bor. Shunga ko'ra bitta tosh ishlatib poklansangiz, shuni o'zi kifoya, yoki ikkita bilan poklanadigan bo'lsa, shuni o'zi kifoya deydigan ulamolar bor. Lekin bu masalada Shofiy mazhab ulamolari, Hanbali mazhab ulamolarining so'zi kuchliroq. Albatta kamida 3 ta kesak ishlatish kerak deyshadi. Xo'p, bunga dalil nima? Kamida 3 ta kesak ishlatish kerak ekanligiga Imom Muslim rivoyat qilgan hadisda Salmon radhiyallohu anhu aytadilarki, "Nahana an nastanjiya bi aqalla min 3 ahjar." Nabiy sallallohu alayhi va sallam bizlarni 3 ta toshdan kam tosh bilan istinjo qilishdan qaytardilar deb keladi. Demak, 3 tadan kam tosh bilan istinjo qilishdan qaytardilar degandan nima tushuniladi? Kamida 3 ta ishlatish kerakligi tushuniladi. Imom Ahmad rivoyat qilgan hadisda Abu Hurayra radhiyallohu anhu aytadilarki, "Va kana ya'muruna bi 3 ahjar." Nabiy sallallohu alayhi va sallam bizlarga 3 ta tosh ishlatishimizga buyurardilar deb keladi. Demak, avvalgisida 3 tadan kam ishlatishdan qaytaryapti. Imom Ahmad rivoyat qilgan hadisda esa 3 ta tosh ishlatishga buyuryaptilar. Shunga ko'ra kamida 3 ta tosh yoki 3 ta kesak ishlatilishi kerak. Xo'p, istinjoda 3 ta bo'lish shart emas deganlar nimani dalil qilishadi? Bular Imom Buxoriy rivoyat qilgan hadisni dalil qilishgan. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu aytadilarki,
أتى النبي صلى الله عليه وسلم الغائط فأمرني أن آتيه بثلاثة أحجار. Nabiy sallallohu alayhi vasallam hojatga bordilar va menga 3 ta tosh olib kelishga buyurdilar. فوجدت حجرين والتمست الثالث فلم أجده. Ikkita tosh topdim, uchinchisini qidirib topmadim dedilar. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu. فأخذت روثة فأتيته بها. Keyin bitta tezak oldimda, ikkita tosh bilan bir tezakni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga olib kelib berdim. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam فأخذ الحجرين وألقى الروثة. Ikkita toshni olib, tezakni uloqtirdilar-da, aytdilarki: "وقال هذا ركس." Bu nopok, najas deb uloqtirdi tezakni. Mana shu hadisni dalil qilib aytishadiki, hozir Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ikkita toshni olib, tezakni uloqtirib yubordi. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu ga 3-toshni ham olib kelgan yo'q. Ikkita bilan kifoyalanganligiga dalil, demak 3ta bo'lish shart emas ekan deyshadi. Bu ham sahih hadis. Ya'ni Imom Buxoriy rivoyat qilgan hadis. Lekin kamida 3ta kesak ishlatish kerak deydigan ulamolar bu hadisga nima deb javob berishadi? Bu hadisga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu dan 3-chisini olib kel deb talab qilmaganligi hadisda zikr qilinmadi. Ochiq zikr qilinmagandan keyin talab qilmagan deb ham ayta olmaymiz. Yangi boshlayotgan darsimiz Fatawa al-mar'atil muslima. Muslima ayolga tegishli fatvolar. Lekin bizga zikr qilinmadi deyshadi. Lekin yuqoridagi hadislarda ochiq keldi. Salmon radhiyallohu anhu hadislarida 3 ta toshdan kam tosh bilan istinjo qilishdan bizni qaytarardilar deb keldi. Demak, o'sha hadislarni olamizda biz nima qilamiz? Kamida 3 ta bo'lish kerak deymiz deyshadi. Bu hadis esa ehtimoli bor. Ochiq bitta 3-chi toshni talab qilganligi aytilmayapti. Ikkinchidan deyshadi, yana bir ehtimol, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ikkita toshni olgan bilan bitta toshni ikki qirrasini ishlatgan bo'lish ehtimoli ham bor deydi. Kattaroq tosh bo'lgan bo'lsa, shuni ikki qirrasini ishlatgan bo'lsa, shunda baribir 3 marta nima qilgan bo'ladi? Istinjo qilgan bo'ladi deyshadi. Madomki shu ehtimollar bor ekan, bu hadis dalil bo'lmaydi. Endi shu yerda ulamolar ixtilof qilishgan. 3 ta tosh bo'lishi shartmi? Yoki kattaroq tosh bo'lsa, shu bitta toshni 3 ta qirrasi bilan inson poklansa, maqsad hosil bo'laveradimi? Bu masalada ixtilof bor ulamolarning orasida. Ba'zi ulamolar albatta 3 ta tosh bo'lishi shart dedi. Ba'zi ulamolar esa 3 marta surtilsa bo'ldi deydi. Bitta kattaroq tosh bo'lsa ham 3 ta qirrasi bo'lsa, 3 marta surtilsa bo'ldi, shuni o'zi kifoya deydi. Vallohu alam, mana shu so'z kuchliroq. Ya'ni maqsad 3 marta surtish hosil bo'lsa bo'ldi. Shunga ko'ra, masalan, qog'ozlar ham. Hozir masalan qog'ozlarni albatta 3 ta qog'oz alohida ishlatish shartmi? Shart emas deymiz. Mabodo qog'oz qalin bo'ladigan bo'lsa, bir marta ishlatganda ikkinchi tarafiga namlik o'tib ketmaydigan bo'lsa, qog'ozni buklab turib ikkinchi tarafini ishlatsangiz, yana buklab turib, yana bir marta surtsangiz, 3 marta surtgan bo'laverasiz. Agarki bitta qog'oz bo'lsa ham, lekin albatta bu qalin bo'lish sharti bilan. Ammo qog'oz yuqa bo'ladigan bo'lsa, bir marta ishlatganda o'zi narigi tarafiga, ikkinchi tarafiga namlik o'tadigan bo'lsa, endi ishlatib bo'lmaydi. Bitta qog'oz bilan bir martasiga cheklanish kerak bo'ladi. Agar yuqa bo'ladigan bo'lsa. Xo'p, 3-shart istinjo qilinayotgan narsa pok bo'lishi kerak. Istinjo qilinayotgan narsa pok bo'lishi kerak. Ya'ni istinjoni kesak bilan qilyapmizmi, tosh bilan qilyapmizmi, qog'oz bilan qilyapmizmi? O'sha kesak, tosh yoki bo'lmasa qog'oz albatta pok bo'lishi kerak. Shunga ko'ra najas narsa bilan istinjo qilib bo'lmaydi. Najas narsalar bilan istinjo qilib bo'lmaydi. Masalan, go'shti yeyilmaydigan hayvonlarning tezagi. Eshakni masalan, shu qotib qolgan, qurib qolgan tezagini kimdir olib kelib istinjoda ishlatsa, bo'lmaydi deymiz. Nimaga? Chunki aslo go'shti yeyilmaydigan hayvonlarning tezagi najosat. O'zi aslo istinjodan maqsad najosat ketkazish. Najosatni endi najas narsa bilan ketkazilmaydi deyshadi. Najosatni ketkazish uchun albatta pok narsa bo'lishi kerak deyshgan ulamolar. Bunga dalil nima? Pok bo'lish kerak ekanligiga dalil nima? Yuqorida zikr qilingan hadis. Imom Buxoriy rivoyat qilgan hadis. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu aytadilarki, Nabiy sallallohu alayhi vasallam hojatga bordilar. Menga 3 ta tosh olib kelishga buyurdilar. Shunda 2 ta tosh topib olib keldim, 3-chisini qidirib topmadim. Bir tezakni olib bordim. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam 2 ta toshni olib, tezakni uloqtirib aytdilarki, bu nopokdir. Ya'ni najasdir deb aytdilar. Ya'ni tezakni istinjoda ishlatmaslik sabablarini bayon qilib aytdilarki, bu nopok, najosat dedilar. Demak, najas narsa bilan poklanib bo'lmaydi deyshadi. Mana shu hadisning ba'zi rivoyatlarida Ibn Xuzayma rahimahulloh rivoyat qilgan lafzda shu tezak eshakning tezagi bo'lganligi aytilgan. Eshakning tezagi bo'lganligi aytilgan. Demak,
najas narsa bilan nima qilib bo'lmaydi? Poklanib bo'lmaydi. Albatta, istinjoda ishlatilayotgan narsa pok bo'lishi kerak. Najas narsa bo'lmasligi kerak. Shunga ko'ra ulamolar aytishadiki, bir marta istinjoda ishlatilgan kesak bilan ikkinchi marta ishlatib bo'lmaydi deyshadi. Ya'ni istinjoda bir marta ishlatilgan kesakni ikkinchi marta olib turib yana shuni ishlatib bo'lmaydi. Illo yuvilgandan keyin mabodo poklansa, ana undan keyin ishlatsangiz bo'ladi ikkinchi marta. Ammo bir marta ishlatgandan keyin najosat bo'lgan kesakni ikkinchi marta ishlatsangiz najas narsa bilan poklayotgan bo'lib qolasiz. Imom Navaviy rahimahulloh aytadilarki, Majmu' kitobida "Va la yastanji bi hajarin qad istanja bihi marratan." Bir marta istinjo qilgan tosh bilan ikkinchi marta istinjo qilmaydi. Illa an yakuna tahura bil ma. Illo suv bilan tozalangan bo'lsa, bu tosh o'sha najosatda ishlatilgan tosh suv bilan tozalangan bo'lsa, yo yomg'ir yog'ishi bilan, yo suvda yuvilishi bilan xullas tozalangan bo'lsa, unda ikkinchi marta ishlatsa bo'laveradi. Wattafaqal ashab ala annahu idha istanja bi hajarin thumma ghusila va yabusa jaza al-istinja'u bihi thaniyatan. Shofiy mazhab ulamolari ittifoq qilishgan deyapti. Kishi agar bir tosh bilan istinjo qilsa-yu, keyin o'sha tosh yuvilib qurigandan keyin ikkinchi marta uni istinjoda ishlatsa endi bo'laveradi deyishgan. 4-sharti istinjo qilinayotgan narsa poklovchi bo'lishi kerak. 3-shartda biz nima dedik? O'zi pok bo'lishi kerak dedik. 4-shart poklovchi bo'lishi kerak. Shu ishlatganda haqiqatdan najosatni ketkizadigan narsa bo'lishi kerak. Ammo poklovchi bo'lmasa, najosatni ketkizadigan xususiyati bo'lmasa, u bilan istinjo qilib bo'lmaydi. Unga misol keltirishgan ulamolar, masalan, shisha. Hozir shishani olib turib istinjo qilaman desangiz, shisha qaytaga najosatni atrofga yoyadi. Shim olmaydi o'ziga. Namlikni o'ziga shim olmagandan keyin u qaytaga yoyadi. Yoki bo'lmasa marmar silliq toshlar. Yana nimani misol keltirsak bo'ladi? Klyonka, masalan, salafanlar. Klyonka salafan bilan istinjo qilib bo'lmaydi. Yoki daraxtlarni barglari qurib qolmagan bo'lsa, u ham nima bo'ladi? Silliq bo'ladi. Najosatni ketkizmaydi. Demak, bu narsalar poklovchi narsa hisoblanmaydi. Albatta, istinjoda ishlatiladigan narsa poklovchi bo'lishi kerak. Imom Navaviy rahimahulloh aytadilarki, "Fattafaqal ashabu ala anna shartal mustanja bihi kawnuhu qali'an li'aynin najasa." Ulamolar ittifoq qilishgan, istinjo qilinadigan narsada topilish kerak bo'lgan shart najosatni ketkizadigan narsa bo'lishi kerak. Shunga ko'ra, "Wattafaqu ala anna az-zujaja wal qasaba al-amlas wa shibhahuma la yujzi." Shisha yoki silliq qamishlar bilan, shishalar bilan istinjo qilib bo'lmaydi, deyapti. Xo'p, 5-sharti istinjo qilinayotgan narsa shariat istinjo qilishdan qaytargan narsalardan bo'lmasligi kerak. Abu Hanifaning shunday deyotganligini eshitdim deydi Abu Hamza. Agar Nabiy sallallohu alayhi va sallamdan sahih isnod bilan hadis keladigan bo'lsa, uni olamiz, deyapti. Undan tashqariga chiqmaymiz, deyapti. Alloh taoloni qiyomatda mu'minlar ko'rishi haqidagi hadisga nima deysiz? deb Imom Shofiydan so'ragan paytda, har qanday hadis Rasulullohdan agar sahih kelsa, deyapti, shu hadisdagi bor narsani aytaman va illam yablug'ni, agar menga yetib kelmagan bo'lsa ham, modom hadis sahihmi, shu hadisdagi narsani men aytaman, deyapti.